assalomu alaykum aziz yurtdoshlar jalingo studiyasiga xush kelibsiz siz bilan ibrohim farmonov bugungi mavzuyimiz sizlarga barchamiz bilgan coca cola brendini sizlarga ma'lumot berib o'tmoqchiman coca cola brendi bir ming sakkiz yuz sakson to'qqizinchi yil sakkizinchi may joriya shtati aqsh atlantda o'ylab topilgan o'ylab ko'ringchi bir ming sakkiz yuz sakson to'qqizinchi yil o'z faoliyatini boshlagan bo'lsa coca cola kompaniyasi bir asrdan oshiqroq bir yuz o'ttiz uch yil davomida barchaning ko'nglidan joy olib kelmoqda jon stit penberton bu coca cola asoschisi deb topilgan afsonalarga ko'ra coca cola retseptini oddiygina bir e, fermer o'ylab topgan va e, fermer coca cola retseptini jon stitga bor yo'g'i ikki yuz ellik dollarga coca cola retseptini sotgan coca cola ichimligi ltd kompaniyasi tomonidan bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi yil birinchi marotaba o'zbekistonga kirib kelgan va yillar davomida bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yil namangan va urgenchshahr shaharlarida kompaniya o'z zavodlarini qurgan ko'rib turibsiz coca cola idishlari e, mana shunday idishlarda qadoqlangan birinchi marotaba mana shunday idishda bo'lib chiqqan va tobora yillar davomida o'zgarib borgan e, mana shu idishlarda coca cola qadoqlangan coca cola ikki ming o'ttizinchi yilga qadar butunlay chiqindisiz ishlab chiqarishga o'tmoqchi chunki u idishlarni qopqog'i bilan birga olinmaydigan qilib chiqarmoqchi koca colaning hozirga qadar daromadi bir yuz oltmish milliard dollar e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling